Iya? Kimdir qatib qolibdi mayda. Hozir bilamizda kimligini bu, qani газуй. Botdan targ'agan. Shu. Ye, qiz bola ekan. Yigit tez telefon qilib qoldimi? Ye, что-то не так. Voh, haromi Viktor. Qiz bolani toshni kiyib Viktor. Ko'k. Sen naqalar jamiyatni bulg'ashyapsan. Xotinlarni toshni kiyib olib, billat hamma yo'q ko'k bo'lib ketdi. Bug'doy payani bosma. Karnaval bo'layotgan maytda. Biz keldik, yo'y. Gazni pulni bering. Qani bular? Iya. Sakrab olib yakta. Mana nima qilyapti? Otma tosh. Vah, haromi. Qanjiq.